O'yinlarga asoslangan yangi ta'lim tajribasi maktablarga sog'liqni saqlash ta'limiga innovatsion va qiziqarli yondashuvni taklif etadi. Immun patrul Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan 10 yoshdan 12 yoshgacha bo'lgan bolalarni immunitet tizimi, kasalliklar qanday tarqalishi va vaksinalar, shaxslar va ularning jamoalarini yuqumli kasalliklardan himoya qilishda qanday rol o'ynashi bilan tanishtirish uchun yaratilgan. Shuningdek, u bolalarga ishonchli ma'lumotlarni izlash va o'rganishga yordam berish uchun tanqidiy fikrlash qobiliyatlarini rivojlantiradi. Ta'lim tajribasi 6 ta modulga bo'lingan. Ularning har biri quyidagilarni o'z ichiga oladi. Tushuntirish videolari, jismoniy vazifalar, video o'yinlari va simulyatsiya kabi interaktiv vazifalar. Modullar sinf ehtiyojlariga qarab alohida yoki ketma-ket bajarilishi mumkin. An'anaviy va onlayn darslarning kombinatsiyasi barcha o'quv uslublar va qobiliyatlarga ega talabalarni jalb qiladi. O'yin yondashuvi talabalarning motivatsiyasini oshiradi va olingan bilimlarni osonroq o'zlashtirishga yordam beradi. Immun patrul foydalanishga tayyor, internet orqali osongina kirish mumkin va u bepul. O'qituvchilar yoki ularning talabalari ushbu mavzu bo'yicha oldindan bilimga ega bo'lishlari shart emas. O'qituvchilar qo'llanmasida o'qituvchilar boshlash uchun zarur bo'lgan barcha ma'lumotlar mavjud. Immun patrul bu bolalarning nima uchun emlanganligi va nima uchun kasalliklarni oldini olish, o'z salomatligi va jamiyat salomatligi uchun juda muhim ekanligi haqidagi tushunchalarini kengaytirishning ajoyib usuli.